Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Men Laylo Burxonimni Jemchuq shaxsini shakllantirish markazi asoschisiman. 20 yildan beri professional psixologiyada ish olib boraman va mana shu sohada o'z malaka tajribam amaliy avtorskiy metodikalariga egaman va mana shu metodikalarim, olgan bilimlarimni yig'gan holda chiroyli shaxsni shakllantirish uchun programmalar tayyorlaganman. Aynan hozir markazda o'tilayotgan darslar mana shu tajribaga, malakaga asoslangan. Stable state bu ingliz tilidan tarjima qilganda xotirjam holat degan ma'noni bildiradi. Bizni davrimizda rus tili ikkinchi til bo'lgan bo'lsa, hozirgi davrda yoshlarimizning ikkinchi tili bu ingliz tiliga aylanib bormoqda. Shuning uchun ham bolalarning qalbiga yaqin bo'lish uchun biz nomini stable state deb nomladik. Bular sizni ota-onalarga tushunarsiz bo'lishi mumkin, lekin bola uchun juda tushunarli nom hisoblanadi. Stable state'da asosiy maqsadi o'smirlarni shaxs sifatida shakllantirish bo'lsa, undagi asosiy programmalar o'smirdagi hissiyotlarni boshqarish. Bola o'zining hissiyotlarini taniy olsa, emotsional qobiliyatini oshirish. Bola qo'rquvdami? Hozir xafami? Hozir u nimada xato qildi? Men qadriyatlarim nima edi degan savollarga javob topish uchun aynan bu kursni o'qishi kerak bo'ladi. Stable state'ning asosiy darslari bu alam bilan ishlash. Bola 12 yoshgacha, 16 yoshga kirgunga qadar unga turfa xil alamlar kirgizilgan. G'azablar uyg'otilgan. Lekin bizni farzandlarimiz g'azablarni chiqarishga o'rgatilmagan yoki ichidagi qiynayotgan jahlni qanday hal qilishni bilmaydi. Afsuski, ota-onalar buni siz ham bilmaysiz. Bilmaganligingiz uchun farzandingiz ham buni qila olmaydi. Markazda esa inson g'azabini qanday boshqarishi mumkin? Qanday qilsa u birinchi o'rinda g'azablanmaydi? Yetuk insonlarcha muammolarni hal qilish uchun uni qanday qobiliyati bo'lish kerak? Qanday narsalarni, qayerda qanday harakatlarni amalga oshirish kerakligi aynan stable state'da bor. Bu kurs kelajakka nima beradi? Bolani kelajagi uchun nima beradi? Hayotiy malakani beradi. Mana hozir ko'pchilikni qiynaydi. Tezkor hayot jarayonida o'zingiz ham shoshib qolyapsiz. Nimani qilsam ekan, qanday qilsam ekan, nima qilsam to'g'ri bo'ladi? Bizni markazdagi o'qib chiqqan bolalarimiz xotirjam holatda bo'lganligi uchun hayotidagi hayotiy masalalarni joyida, vaqtida, ongli, uyg'oq holatda hal qilishni o'rganadi. Agar farzandingiz kelajakda yetuk inson bo'lishini xohlasangiz, hayotiy muammolarida siz va menga o'xshab yiqilib boshini urishini xohlamasangiz, albatta stable state'da o'qiting.